Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun obzorimizda Arizo 8 gibrid varianti. Narx 340 ta ot kuchga ega bo'lgan ushbu sedan avtomobili juda ham tez, tejamkor, komfort va kuchli avtomobil hisoblanadi. Sababi bitta zapravkada 1400 km yura oladi. 340 ta ot kuchi 0 dan 100 gacha 7 soniya kifoya. Juda ham komfort ishlangan, dizaynlari ham o'zgacha bo'lgan ushbu avtomobilimiz oq, beli, jemchug ranglardan ham nalichida mavjud. Cherry qarshi avtosalonda. Tepa panorama lyukli bo'ladi. Ko'rib turganingizdek slipoy zonalari ham bor. Ichki kojalariga alohida e'tibor berasizlar. Akustikasi Sony ishlangan bo'ladi. Orqada hattoki o'zini zavodskoy subwoofergacha bor. Elektropaket, mana elektrogirovkalari bu yoqdan bo'ladi. Ichki kojinda ishlangan, tarpetkasi ham yumshoq rezindan qilingan bo'ladi. Ya'ni oddiy plastik emas. Splashnoy displaylari ham bor. Katta va chiroyli uzun bar qo'yilgan. 360 kamera, ekonom sport standart rejimlari. Xohlang tokda o'zida yuring, 130 km yurasiz, toza tokda o'zida bo'lsa. Gibrid variantda yuradigan bo'lsangiz 1400 km yura olasiz. Ushbu avtomobilda yana bir qiziq faktni aytib o'taman. Start stop bo'lmaydi yoki bo'lmasam ruchnoy tormozlari bo'lmaydi. Shunday remenni o'tkazib tormozni bitta bosib qo'yib yuborganingizda mashina zavod bo'ladi. O'zimiz tilda gapirganda, ya'ni yonadi. Tushib ketguncha bitta qulflaysiz, o'chadi. Rangiga e'tibor bering. Qora rangdan ham bor. Undan tashqari narda grey yoki bo'lmasam staloy seri ranglaridan ham Cherry qarshi avtosalonda nalichida mavjud. Test drive'ga ham Arizo 8 avtomobilimiz qo'yganmiz. Bemalol pravalaringiz bilan Yerqo'rg'on bozoridan o'tgandan keyin Cherry qarshi avtosaloniga kelaverasizlar. Bepul test drive'larimiz mavjud. Ertalabki 9 dan kechki soat 6 gacha. Avtosalonimiz har kuni tanaffuslarsiz ertalabki 9 dan kechki soat 8 gacha ishlaydi. Bitta pasport evaziga bir kunning o'zida ushbu to'ychoqni xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Orqasidagi komfortga ham to'xtalib o'tamiz. Gabarit bo'yicha ancha uzun va 50 ishlangan. Oyog'ingiz tegib qolmaydi. Kojinda juda ham bir приятный kojalari ham boshqacha bo'ladi. Palasani ushlab yuradi. Adaptiv kruz kontrollarigacha ham bor. Беспроводной zaryadka deysizmi, ichida даже холодильниgigacha bor. 9 zonli klimat kontrollarigacha hamma narsasi bo'ladi. Ushbu avtomobilimizga 5 yil 150 ming kilometrgacha garantiya beramiz. Akkumulyatorining o'ziga 8 yilgacha garantiyalari bor. Xo'p, narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 364 million 900 ming so'mga ushbu avtomobilni xarid qilsanglar bo'ladi. Narx yoki avtokredit yo'nalishlari hozirgi kunda mavjud. Pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar, batafsil ma'lumot berib o'tamiz yoki bo'lmasam Yerqo'rg'on bozoridan o'tgandan keyin o'ng qo'lda joylashgan Cherry qarshi avtosalonida sizlarni kutib qolamiz. Charchamanglar.